Xo'p, assalomu alaykum. O'zi aslida bu studiyani tahliliy nimalar uchun tayyorladik-ku. Ammo tahlil har xil bo'ladi. Siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, maishiy kabi. Ammo bugun bir boshqacha bir tahlil usulini tanlamoqchimiz. Aslida men har doim shunday qilishni istayman. Xullas kalom gap qo'ylar haqida va bo'rilar haqida va yana cho'pon haqida. Xullas omon zamonlarda onam Kastamonuga kelganlarida omon zamonlar hikoyaga tegishli. O'sha joyda to'xtadik. Onam Kastamonuga kelganlarida bu boshqa bir nima. O'tlarni ko'rdilar. U yerda yog'ingarchilik juda mo'l bo'lgani uchun, suv bilan bog'liq muammo bo'lmagani uchun o'tlar qo'ylarni va hatto kichikroq qorabosh mollarni ham ko'mib yuboradigan darajada baland o'sadi. Onam uni ko'rganlarida ichlaridan xafagarchilik bo'ldi endi. Men aytdim, "Ha, ona, nega xafa bo'lib qoldingiz? Bironsi yoqmadimi?" desam, "Mana bu qo'ylarning baxtliligini qara. Yam-yashil o't ichiga kirib ketdi. Bizning qo'ylar tuproqning ichidan ajri qidirib, tomir qidirib yuradi. Shu tuproq bilan shu qitir qilib, hech yashillik yo'q joyda o'tlab yuradigan qo'ylar bor ya'ni." deb, "Qaniydi mana shu yerda bo'lsaydi meni qo'ylarim-da, ular ham bir martaga bo'lsa ham to'yib bu o'tlardan yesaydi" deb ichlaridan bir ezildilar. Undan keyin yana bir voqea bo'ldi. Kastamonuda yog'och fabrikalari bor. Butun dunyoga yog'och yetishtirib berishadi. Boshqa ko'p o'rmonlar endi u yerda. Va u ma'lum bir standartlarga mos yog'ochlar kesib tayyorlangandan so'ng undan chiqadigan chiqindi qismi bor. Uni o'tin o'laroq bozorlarga olib kelib sotishadi. Va shunday mashinalar turgandir, o'nlab, usti to'la o'tin hammasini. Yana shunday holat bo'lgan. Onam qarab, buncha o'tin ko'p bu yerda degan. Qaniydi shu o'tinlar bizda bo'lsaydi-da, odamlar qishloq ko'chalaridagi tut daraxtlarni kesib qishlarda o'tin qilib yoqmasaydi, sovqotmasaydi. Bizda ham shunaqa o'tinlar ham mo'l-ko'l bo'lsaydi, kelinlar tezak qilmasaydi deb og'rindilar. Xullas boshqa tomonga ketib qoldik-da, ammo qaytamiz hikoyaga. Hikoya shunday, qo'ylar o'shanday omon zamonlarda yasharkan. Itlar ham tambal bo'lib ketgan. Bo'rilar ham tushmaydi u qo'ylarni yegani. Bo'rilar ham to'q, o'rmonning ichida ham hayot, mo'l-ko'lchilik boshqa. Cho'pon gohida kapasidan chiqib bir qarab qo'yadi. Atrof tinchmikin deb. Quvlab qo'ylar orasidan eng semizlarini, ko'zga yaqinlarini tanlaydi va haftada bir marta keladigan qassobga topshiradi. Qo'ylar bundan xabari bor, lekin chorasiz. Shunga qaramasdan cho'ponni yomon ko'rishadi. Gohida ular ichida mard qo'chqorlar paydo bo'ladi va cho'ponni kutilmaganda orqadan shohlashni xohlaydi. Kutilmaganda kelib shohlaydi. Cho'pon jahli chiqib uni bu hafta keladigan qassob uchun tayyorlab daraxtga bog'lab qo'yadi. Qassob kelib uni olib ketadi boshqa. Buni bilgan, ya'ni jazolanishini, hatto go'shtga topshirib yuborilishini bilgan boshqa qo'chqorlar shu bilan tinchib qoladi deysizmi? Yo'q, ular ham tishini qayraydi, shoxini qayraydi to'g'rirog'i va vaqti kelishi bilan keladi. Cho'ponni suzadi, shohlaydi boshqa. Cho'pon yana ularni. Xullas shunday. Ammo bu omon zamonlar har doim bo'lmaydi-ku. Bir qish juda og'ir keladi. Sovuq tog'lardagi, o'rmonlardagi bo'rilar qishloqlagan, pastga tushgan. Bir yili Surxondaryoda ham shunday bo'lgandi. Juda qish sovuq keldi, bo'rilar pastga tushdi qishloqlarga va hatto bir marta bir kelinchakni yeb ketishganini ham aytishadi. Hatto beshikda yotgan bolalarni. O qadar sovuq kelgan. O'zi qish sovuq kelsa, yeydigan narsa topolmasa, yirtqich hayvonlar pastga tushadi. İnsanlar yashaydigan joylargacha keladi. Ayiqlar bo'lsin, boshqalar bo'lsin. Xullas u bizni qo'ylarimiz, qahramonlarimiz, cho'pon va it ana shunday davrga to'g'ri kelishdi. Juda ocharchilik bo'ldi, juda sovuq bo'ldi.
yeydigan narsa topolmadi yirtqich hayvonlar va sekin pastga tushishni boshladi. Juda horg'in, och, nahor va ularning qarshisida qo'ylar turibdi va u qo'ylarga qaraydigan bir nechta cho'pon itlar. Bo'rilar nima bo'lsa bo'ldi endi. Hozir bu qo'ylardan birortasini yemasak, bu hayotda qolishimiz dargumon dedi va qo'ylarga hujum qildi. Cho'pon xonasidan chiqmaydi. Qalt titraydi. Bu orada u cho'ponni itlari, ular har kuni taomlangan, boshqa qilgan, cho'pon taomini bergan, ular ishga kirishdi va bo'rilarga qarshi tashlandi. Nimjon, chorasiz, och-nahor bo'rilarni bir nechtasi o'rmonga qaytib qochdi. Qolganlarini itlar g'ajib tashladi, o'ldirdi. Bu orada itlar bo'rilar tomonidan qo'ylarga hujum bo'lib o'ldirilgan 5-6 ta qo'ylarni ham yeb, qorinlari to'yib va o'zaro deyishdiki, biz oliy nasab bir hayvonmiz. Mana qarang, bo'rilarni yo'q qildik. Bo'rilar ham kim? Bo'rilar ham bizdan tarqagan, bizning avlodimizdan bo'lgan. U ham oliy nasabmiz biz. Nega cho'ponga bo'ysunishimiz kerak deydi. Qara, uni kapasidan chiqmadi. Xavf keluvdi, kapasidan chiqmadi. Qo'ylarni yonida turmadi. Hozir endi bo'rilar ketgandan keyin chiqib yana bizga buyruq qilishni boshlaydi. Itlar bu odamlarsiz yasholmaganmi hech? Cho'ponlarsiz itlar hech it bo'la olmaydimi? Qo'ylarga qarab aytdiki, sizni boshingizda odamlar bo'lmaganda, sizni odam boqmaganda, siz bu hayotda bormidingiz, yo'qmidingiz? Qo'ylar deyishdi, biz bor edik. Demak, odamsiz ham bor bo'la olasiz. Bu odamlar sizni bizsiz yasha olmaysizlar deb o'rgatdi. Sizlarga ovqatlarni berib turmasak, ochdan o'lasizlar deb sizni bunga ishontirdi. Shuning uchun mutavozi bo'lib qoldingiz deb qo'ylarni ham bunga ishontirishdi. Keyin hammasi qo'shilib cho'ponga qarshi hujumga o'tdi. Shoxli qo'chqorlar shoxlashni, itlar tishlashni qasd qildi. Buni anglagan cho'pon qochib qutuldi. Ana endi erkinlik boshlandi. Bo'rilar ustidan g'alaba qozongan itlar o'zlarini bo'ridan a'lo, yuksak darajada, yuksak bir mavqeda deb hisobladi. Qo'ylarga hukm qilishni boshladi. Goh-gohida ularga qarshi chiqqan birorta qo'chqorni parchalab yeyishar va yana xurishda davom etishardi. U qadar o'zlariga bo'lgan ishonchlari, baholari yuqori darajada bo'ldiki, deyishdi, endi biz borib bu qo'ylar bilan birgalikda borib bu o'rmondagi yirtqich hayvonlarni bu yerdan daf qilamiz va osuda bir hayotni yashaymiz dedi. Deyishdiki, siz qo'chqorlar, qo'ylar shoxlaring bilan oldingizdan chiqqan hayvonlarni shoxlab unga ziyon berasiz, sizlardan qutulganini biz g'ajib tashlaymiz deb oldingi qatorga sodda qo'ylarni qo'yib o'rmonga kirishmoqchi bo'ldi. Bunga qarshi chiqqan bir nechta aqli raso joyida bo'lgan qo'ylarni xiyonatda, qo'rqoqlikda, pastkashlikda, sotqinlikda ayblab o'sha yerni o'zida g'ajib tashlashdi. Qolganlari, qo'rqqanlar ularni oldiga tushib o'rmonga kirishdi. O'rmonda och bo'rilar, ayiqlar va boshqa vahshiy hayvonlar bor edi. Ular bu qishda juda qiyin ahvolda edi. Ularga ham kun tug'di deydi. Bularni birin-ketin parchalashni boshladi. Qarib, bir ishga yaramay qolgan eski qari qo'chqorlar panji deb qo'yadi, yo chori deb qo'yadi. O'sha 4 yillik, 5 yillik bir ishga yaramay qolgan, munkillab qolgan deydi qo'chqorlar va yoki endi tug'ilgan qo'zichoqlar jangga yaramaydigan, ular qo'rqqanidan o'sha qo'tanni qo'ylar turadigan, saqlanadigan joyning bir burchagida qaltirab o'tirishardi. O'rmondan vahshiy hayvonlarni, u qo'ylarni qanday parchalayotgani, chiyilayotgan itlarni ovozi kelib turardi. Birozdan keyin u ovozlarning hammasi tugadi. O'rmondagi och vahshiy hayvonlar qo'ylarni va itlarni vayron qildi. Qari qo'ylar aytdiki, yosh qo'zichoqlarga saqlanib qolganlar, bu yerdan biz bir dars chiqarishimiz kerak dedi. Bu yerdan bir dars chiqarishimiz kerak. Odam dushman dedik, cho'pon. Qutulishga urindik, itni do'st tutdik. Ammo it ham vafoli chiqmadi. U bizni o'rmonga olib bordi. O'zlari ham ahmoqligidan, bizni soddaligimizdan vayron bo'ldilar. Bu yerdan biz bir dars chiqarishimiz kerak. Ey qo'zichoqlar, bir dars chiqaring. Biri sizga do'stman, sizni boqaman, sizni yaxshi joylarda o'tlataman deb
bir va'dalar qilayotgan bo'lsa ham uni bir dardi bordir. Biri siz insonga qachongacha bunday qullik qilasiz? Siz o'zi insonlarsiz ham yashashga o'rgangansiz deyotgan bo'lsa, uni ham bir dardi bordir. Qachonki biz o'zimizga ishonmaydigan ekanmiz, bilimsiz ekanmiz, tafakkurimiz, tahlilimiz ishlamaskan, har tomondan bizga ziyon kelaveradi degan ma'noda. Bu yerdan bir dars chiqarishimiz kerak. Jamiyatlar ham xuddi shundaydir. Jamiyat o'zini so'zini aytadigan darajaga chiqmas ekan, u do'stmikin, bu do'st emasmikin, u yaxshimikin, bu yomonmikin, men undan ustunmikanman, u mendan ustunmikin, men uni gapiga kira olmayman, men buni gapiga kira olaman, undan u yoqdan ziyon kelarmikin, bundan bu yoqdan ziyon kelarmikin deb tahlikada o'tiradi har doim. Nima muhim endi? Bu yerda nima qilsak muhim? Eng muhim ish nima? Tezroq dars chiqargan bo'lishlik. Dars chiqargan bo'lishlik. Bu hayotni bir o'zgarmas qonuni bor. Boshingizga bir ish kelsa, shaxs o'laroq, bir oila o'laroq, bir jamiyat o'laroq, bir davlat o'laroq, bir jo'g'rofiya o'laroq boshingizga bir ish kelsa, undan dars chiqarmasangiz, u ish yana keladi. U qachongacha davom etadi desiz, siz dars chiqargungacha davom etadi. U voqelik sizni nimaga tarbiyalamoqchi? Sizda qanday immunitet hosil qilmoqchi? Shu immunitet hosil bo'lmaskan, u dardga nisbatan siz u dard bilan qarshiga kelishda davom etaverasiz. Bir jamiyat bir narsadan to'g'ri xulosa chiqarmagan bo'lsa, tarixidagi voqeliklardan, bir narsalardan to dars chiqargunga qadar u tarsakni yeydi. Tamam. U kaltakni yeydi. U kamsitilishni yashaydi. Ha, bu qo'y haqida gapiryapti deb o'tib ketmang. Bu itlar haqida gap o'tib ketmang. Bu axborot qiladigan studiyada nima deyapti bu yigit deb o'tib ketmang. Bir gap bor ya'ni. Tamam. Do'stlar, qo'ylar, qo'chqorlar, itlar, bo'rilar va insonlar haqidagi hikoyani mana shu yerda yakunlaymiz. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.